Assalomu alaykum azizlar. Bugungi rolik davomida xalq orasida tarqalgan yana bitta fikr haqida o'z fikrimlarimni bildirmoqchiman. Bu fikr qanaqa? Agar gaymaritda punksiya qildirsam yoki prokol qildirsam, demak, men qayta-qayta gaymarit bo'laman. Shu fikr rostmi yoki yo'q, shu haqida fikrimni bildirmoqchiman. Eslatib o'tmoqchiman. Agar sizda lor kasalliklarida muammo bo'lsa, agar operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, burundan nafas olish qiyinligi muammosi bo'lsa yoki tez-tez angina bo'lmoqchi bo'lsangiz, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga bemalol kelishingiz mumkin. Demak, boshladik. Demak, juda ko'p bemorlar keladi oldimga. Gaymarit bilan kelishadi va gaymarit bo'lgandan keyin ularga punksiya, ya'ni prokol, ya'ni xalq tiliga kelsak, teshib davolash taklif qilinganda bemorlar juda ham qo'rqib ketadi va "Yo'q, doktor, teshmaysiz. Teshmasdan davolang" deydi. "Ha, nima bo'ldi, tinchlikmi?" desiz, "Agar bir marta teshtirsam, bo'ldi, shu bilan butun mur gaymarit qaytalanaveradi" degan fikrni bildirishadi. Bu gapda qanchalik jon bor? Shu haqida o'z fikrlarimni bildirmoqchiman. Agar tushunmagan odamlar bo'lsa, aytib o'tmoqchiman, gaymarit bu gaymar bo'shlig'ini o'tkir yoki surunkali yallig'lanish kasalligidir. Bunda gaymar bo'shlig'i bor burun atrofida va bu yallig'lanish natijasida yiring yig'ilishi mumkin va bu yiring shunchalik ko'payib ketadiki, chiqalmay qoladi va bemorda burun bitishi, kuchli bosh og'rig'i, tana haroratini ko'tarilishiga olib keladi. Endi va burundan yiringli, sassiqli, yiringli ajralmalar ham kelishi mumkin. Endi bunday holatlarda tabiiyki gaymar bo'shlig'ini punksiya qilish tavsiya qilinadi. Endi tavsiya qilinadi, bundan maqsad nima? O'zi funksiyani vazifasi nima? Punksiyada pastki burun yo'li og'riqsizlantirilgandan keyin pastki burun yo'lidan maxsus igna orqali shu gaymar bo'shlig'i teshiladi va dori yordamida birinchi shpirt yordamida yiring so'rib olinadi va undan tashqari maxsus antiseptiklar yordamida burun yuviladi va burunni gaymar bo'shlig'iga dori yuboriladi. Ichkaridan yiring chiqarib tashlanadi va o'rniga dori yuborish maqsadida foydalanadi. Undan tashqari ichkaridagi yiringni qo'zg'atuvchi mikroblarni aniqlash uchun, undan tashqari ayrim vaqtlarda tushunarsiz holatlar bo'lib qolganda diagnostika maqsadida ham punksiya qilinishi mumkin. Endi punksiya qilishdagi maqsad aniq. Endi punksiya maqsad aniq, bu gap qayerdan kelib chiqdi? Ya'ni nega burunni punksiya qilinsa qayta-qayta gaymarit bo'ladi? Bu gap qayerdan chiqdi? Buni tarixi mana bunaqa bo'lgan. Bemor, misol uchun, kasal vrachning oldiga keladi gaymarit bilan va gaymar bo'shlig'ida to'la yiring. Vrach nima qiladi? Punksiyani taklif qiladi va punksiya qiladi. Punksiya qilganda yiring chiqadi. Yiring chiqqandan keyin bemor 7-10 kun yuvdiradi va yaxshi bo'lib ketadi. Endi bemorda agar gaymarit bo'lishga, qayta-qayta gaymarit bo'lishga sabab bo'lsa, bu sabablarga nima kiradi? Misol uchun, gaymaritni qayta-qayta bo'lishga sabablar nima? Birinchisi, burun to'siqqa ishlashi. Allergik tumov, vazomotor tumov, immunitetni pastligi yoki bo'lsa tishdagi muammolar bo'lishi mumkin. Bu muammolar chirigan tishlar, plomba sabab bo'lishi mumkin va hokazo bo'lishi mumkin. Endi tasavvur qiling, shu bemorda qayta-qayta gaymarit bo'lish uchun sabab bor. Bemor bir marta keldi, vrach uni punksiya qildi, dori yozib berdi, yaxshi bo'lib ketdi. Lekin bunda ikkita holat bo'lishi mumkin. Birinchi holatda vrachning aybi, ya'ni vrach bemorga tushuntirmasligi mumkin. Ya'ni sizda hozir gaymarit aniqlandi, sizni davoladik, lekin yana qayta-qayta bo'lishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki sizda qayta-qayta bo'lish uchun sabab bor. Bu sabab burun to'siqqa ishlashi, vazomotor tumov, allergik tumov, tishlardagi muammolar deb tushuntirmaydi. Qachonki bu sabablarni yo'qotmaganingizcha siz qayta-qayta bo'lishingiz mumkin degan tushuntirishni bermaydi. Faqat punksiya qiladi, uyga jo'natib yuboradi. Yoki bo'lmasa ikkinchisi, sabab bemorga tushuntiriladi. Sizni hozir gaymaritdan qutuldirdik biz, lekin qaytalanishingiz mumkin. Nima uchun? Mana shu sabablar bor. Demak, qaytalanmaslik uchun operatsiya qildirishingiz kerak deb aytadi, lekin bemor o'zi operatsiyadan qo'rqibmi yoki boshqa sabablar tufayli operatsiyadan bosh tortadi va qayta gaymarit bo'lib keladi. 2 yil yoki 3 oydan keyin yoki 6 oydan keyin. Endi bemor yana xuddi shunaqa gaymarit bo'lib keldi. Endi bemorni ko'rgandan keyin vrach tabiiyki yana aytadi, punksiya qilish kerak deydi.
Shunda tushunmaslikdan yoki informatsiya kamligidan bemor o'ylaydiki, shu o'tgan safar teshtirganim uchun yana qayta-qayta gaymarit bo'ldim deydi. Chunki gaymaritni qayta-qayta bu buyurganlar pastiyani lorga qatnab yuradi. Uni sababini aniqlamasdan o'ylaydiki, shu bir marta teshganim uchun qayta-qayta gaymarit bo'lib yuribman deb o'ylaydi. Noto'g'ri fikr shakllanadi. Endi buning uchun nima qilish kerak? Bu gap noto'g'ri. Agar funksiya qildirsa, hech qachon bemor funksiya qilinganidan qayta-qayta gaymarit bo'lmaydi. Bir marta so'raganman bemordan, "Shu nima uchun shunaqa deb o'ylaysiz? Nima uchun funksiya qildirgandan keyin qayta-qayta gaymarit bo'lib qoladi?" deb o'ylaysizsam, u aytganki, funksiya qilingan joy teshik bo'lib qoladi. Shu teshikdan keyin nafas olganda havo kiradi va shu havo kirgandan keyin, sovuq havo kirgandan keyin gaymarit bo'lib qoladi degan. Buni noto'g'riligini o'zimcha tushuntirib berishga harakat qilaman. Birinchidan u teshik bitib ketadi. Suyak misol uchun bir oyda bitib ketsa, ustidagi shilliq qavat, ya'ni mana teriga o'xshagan shilliq qavat bor-ku, birinchidan u bir kunda bitib ketadi. U ochiq qolib ketmaydi hech qachon. Endi ikkinchidan o'zi burun yondosh bo'shliqlari, ya'ni gaymor bo'shlig'ini vazifasi burundan kirgan havoni ilitish, isitish, namlashdan iborat. O'zi teshigi bor gaymor bo'shlig'ini. Bu tabiiy teshik hisoblanadi va nafas olganimizda emas, nafas olganimizda gaymor bo'shlig'idagi havoni bir qismi nafasga qo'shilib ichkariga ketadi. Ya'ni ilingan, isigan, namlangan havo. Gaymor bo'shlig'ida o'zi teshik bor. O'zi shuning uchun yaratilgan. Uni ichiga sovuq havo kirib, isib, keyin ichkariga o'tishi mumkin. O'tishi uchun. Demak, bu gap mutlaqo noto'g'ri. Agar siz tez-tez gaymarit bo'layotgan bo'lsangiz, tez-tez gaymarit bo'lishga sabab bor burunda. Shu sababni yo'qotish kerak. Yana qaytarib o'taman. Tez-tez gaymaritga sabab bo'lishi mumkin nima? Burun to'siq qiyshiqligi, allergik tumov, vazomotor tumov va tishlardagi muammo. Tishdagi nima muammo? Tishda yiringlagan va yiring gaymar bo'shlig'iga o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Yoki tish plomba qilingan, plomba gaymar bo'shlig'iga o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Immunitetni pastligi bu ham sabab bo'lishi mumkin. Qachonki burun to'siqini operatsiya qildirmasangiz, allergiyani davolatmasangiz, tishlarni davolatib, gaymar bo'shlig'idagi turli xil jarayonlar, ya'ni kista bo'lishi mumkin, polip bo'lishi mumkin, shuni oldirmasakansiz yoki yot modda oldirmasakansiz, siz tez-tez gaymarit bo'laverasiz. Buni teshtirishga aloqasi yo'q. Xuddi qiyoslab aytadigan bo'lsak, mana mashina ketyapti, u chuqurlikka tushib ketdi. 10-15 kishi kelib, mashinani chuqurlikdan itarib chiqarib yubordi. Endi xuddi gaymarit bo'lganingizda davolanishga kelgan vaqtingiz bu funksiya va davolash aynan shu chuqurlikdan chiqarib yuborildi deb hisoblashingiz mumkin. A qayta yana chuqurga tushsiz bu o'zingizga bog'liq. Chuqurga tushmaslik uchun yuqorida keltirilgan narsalarga e'tibor berish kerak bo'ladi. Ya'ni funksiya bu sizni chuqurdan chiqarib yuboriladigan narsa. U hech qachon qayta yana chuqurga tushishingizga sabab bo'lmaydi hech qachon. Shuning uchun, demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, agar gaymaritda funksiya qilinsa, bu qayta-qayta gaymarit bo'lishiga hech qachon sabab bo'lmaydi. Bu funksiya qildirish faqat bir muolaja hisoblanadi. Bu muolajani hech qachon izi qolmaydi. Sog'-salomat bo'ling, hech qachon kasal bo'lmang. Agar sizni tez-tez gaymarit bo'lish bezovta qilsa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga kelishingiz mumkin. Sog' bo'ling.